O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015 yil 11 noyabr kunidagi siqilgan tabiiy gazda, suyultirilgan neft gazida yoki dizel va gazsimon yoqilg'i aralashmasida ishlaydigan transport vositalarining xavfsizligi to'g'risida umumiy texnik reglament tasdiqlangan. Albatta, ushbu texnik reglamentga asosan transport vositalariga gaz uskunalarini o'rnatishga belgilangan talablar mavjud. Ushbu reglamentda belgilanishicha gaz balonlar, metan gaz balonlari 3 yilda bir marta sinovdan o'tkazilish kerak. 3 yilda bir marta ishchi bosimidan 1.5 barobar ko'p bo'lgan, ya'ni ishchi bosimi 200, sinov bosimi 300. 300 atmosfera bosimi ostida gidro sinov, ya'ni suv bilan tekshiruvdan o'tkaziladi. Bunda gaz balon yaxshilab yuviladi, tozalanadi, ichidagi neft qoldiqlaridan tozalanadi, tashqi qismlari yaxshilab yuviladi va tashqi deformatsiyasi mavjudligi tekshirib ko'riladi va ichiga 300 davleniya bilan suv bosim beriladi. 3 minut davomida chidab bersa balon yaroqli bo'ladi. Balonlar zavoddan ishlab chiqarilgandan keyin 15 yil davomida foydalanish kerak. Hayotiy misollar bilan keltirib o'tadigan bo'lsak, ko'plab haydovchilar aynan belgilangan talab asosida ishlaydigan gaz quyish shoxobchalarida emas, balki me'yordan ortiq atmosferada gaz quyish shoxobchalarida gaz quyishga harakat qilishadi. Biroq o'zlari va o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'yayotganliklarini o'ylab ko'rishmaydi. Albatta, yuqorida keltirib o'tilgan talablarning buzilishi, ya'ni haydovchining transport vositasining texnik holatiga bee'tibor bo'lishi mudhish hodisalar keltirib chiqarishi mumkinligini bilishsa-da, bunga bee'tibor bo'lishadi. Bunga misol qilib joriy yilning 28 may kuni Jizzax viloyatining G'allaorol tumanida sodir bo'lgan hodisani keltirib o'tish mumkin. Shu kuni soat 13:00 atrofida G'allaorol tumani hududidan o'tgan xalqaro ahamiyatga ega M39 Toshkent-Termiz avtomobil yo'lining 1015 kilometrida Jizzax viloyati Baxmal tumanida yashagan 1961 yilda tug'ilgan haydovchi 2010 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 rusumli avtotransport vositasiga G'allaorol tumani Sarbozor mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan avtomobillarga gaz quyish shoxobchasidan gaz to'ldirib chiqib, harakatlanib ketayotgan vaqtida gaz baloni portlab ketish oqibatida mudhish hodisa sodir etilgan. Oqibatda ushbu avtomashina haydovchisi va avtomashinada bo'lgan yo'lovchilar 1968 yilda tug'ilgan haydovchining turmush o'rtog'i, 1993 va 2015 yilda tug'ilgan yo'lovchilar olgan og'ir tan jarohatlari tufayli voqea joyida vafot etishgan. Shu sababli barcha haydovchilardan transport vositalariga o'rnatilgan gaz balonlarini o'z vaqtida sinovdan o'tkazishlarini va belgilangan texnik reglament talablariga amal qilishlarini hamda transport vositasining texnik sozligiga doimiy ravishda e'tibor berib borishlarini va bunga mas'ul ekanliklarini yana bir bor eslatib o'tamiz.